Assalomu alaykum. Xudo xolisi bugundan boshlab endi mana shu loyihamizni o'rgangan narsalarimiz asosida tuzib ketaveramiz. Ya'ni bu qanaqa bo'ladi? O'rganamiz, nimadirni tuzamiz. Va o'sha o'rganganimizni bu saytga tatbiq qilib olganimizdan keyin yana nimadirni o'rganamiz va yana o'sha narsani tuzib davom ettirib ketaveramiz. Xudo xolisi buni to'liq tugatamiz. Va bundan keyin bu tugagandan keyin sal murakkabroq loyihalarga o'tib unda ko'radigan yangi narsalarimizni o'rganib, keyin unga ham tatbiq qilib ketaveramiz. Xo'p, endi shu paytgacha biz o'rgangan narsalarimizni bunga tatbiq qilib chiqsak, demak biz nimalarni ko'rib chiqdik? Biror ko'z tashlab o'tamiz. Xo'p, tanishuv editorlar bizga kerak emas. Boshlang'ich, xo'p, elementlarni ko'rdik. Qanaqa elementlarni ko'rdik? Xo'sh, kiramiz. Demak, bizda bu yerda o'sha sarlavhalar, paragraflarni ko'rdik. Bular shu atributlarni ko'rdik. Style ozgina CSS'dan foydalanamiz. Formatlashda agar bizga kerak bo'ladigan birorta mana bu yerdagi elementlardan birortasi kerak bo'lsa, bulardan foydalanamiz. Iqtiboslar. Xo'p, menimcha bu loyihada iqtibos ko'rmadim. Bu narsa kerak bo'lmaydi. I rangda CSS havolalarni qo'shib chiqamiz. Xo'p, masalan, sizlar avvalroq bu narsani tuzib ko'rgan bo'lishingiz mumkin. Ya'ni, masalan, mana bu yerda ro'yxatlar bor. Men bu joyini tashab o'tib ketaman. Ya'ni biz hali ro'yxatlarni o'tmaganmiz, shuning uchun bu qismlarni tashab ketaman. Ro'yxatlar mavzusini o'tganimizda esa bu narsani qo'shib qo'yamiz. Va boshqa chora yozishim mumkin ham. O'shanda nima deydi? Buni o'rniga omna qilsak bo'ladi-ku deb o'ylamanglar. Bu narsani o'zini optimal yechimini o'rganib bo'lganimizda qo'shib ketamiz. Xo'p. Endi birinchi navbatda biz bu yerda loyiha yaratib olishimiz kerak. Men bu papkamga kiraman. Xo'p, bizda loyihaning nomi Clarksy ekan, Clarksy, Clarksy. Mana shu nomda bitta papka yarataman. Clarksy mida shunaqamida? Ha. Mana bunaqasi yo'q ekan. Okay. Xo'p, buni yaratib oldik. Endi mana shu joyni bundoq qilib Open VS Code qilamiz. VS Code da shu qismni ochib olamiz. Xo'p, bizda demak, birinchi index.html faylimiz bo'ladi. Mana. Buni ichida endi title bo'limiga Clark Simon shunaqa talaffuz qilsa agar yozib qo'yaman, go live ni bosamiz. Mana bizda shu nomdagi o'sha loyihamiz ochildi. Xo'p, endi mana bu joyda biz birinchi logotip bor ekan, lekin hali biz rasmlarni joylashtirishni o'tganimiz yo'q, shuning uchun bu qismni qoldirib ketamiz. Va mana bu yerda bizda nima bor? Telefon raqam va login degan link va get started degan link bor ekan. Badiyni ichida mana shu joyda login degan bitta link yaratamiz. Xo'p. Buni shuna tanlab yoqib tashlayman. Demak, tagidan bizda yana bitta link, faqat u telefon bo'ladi va uni mana bunda olib bu yoqqa tashlaymiz va bunisini ham bu yoqqa tashlaymiz. Xo'p, yaxshi. Keyin yana bitta bizda link get started degan. Xo'sh, buni ham qoldik. Endi pastda bizda havola heading sarlavha kelyapti. Buni H1 da ochib olamiz. Running show more bo'ldi. Tagidan P bitta bizda notashimiz. Xo'p, endi bu yoqdan yana bitta rasm kelyapti. Men mana bu tepa qismiga mana bu joyda bizda bitta rasm turadi. Shuning uchun ham P dan kelgan amitga hero image uchun joy deb ketaman. Hozircha shuna tursin. Tagidan bizda ham bitta
Yana bitta sarlavha kaldı. Bunu endi H2 de yazamız. Sababi biz bitta sayfada bitta H1 işletişimiz mümkün ve o mana bu yolda işletildi. Onu tekiden pi. Keyin bizde mana mana bitta yana. Hop, bunu pi'ye kiritib olamiz. Demek bu yolda bizde yana bitti sarlavha kelyapti. H2 de yazamız bunu yan. Endi tagida izoh, yani izohdan foydalanib. Hop. Partnerlar logotiplari deb qo'yamiz shunchaki. Pastdan. Endi bizde yana bu qismdagi sarlavha. Tagidan. Rasm. Prosta tak rasm deb qo'yaman. Uni tagidan. Demak bu qismi educate inform 2'de iken. Hop. Bitta pi. Tepi. Ta giden yana bitti rasim diyeyim ben. Yeah. Rasam. Pi ve yana bitti pi. Bu ozu pi de yazmayımız bu narsani. Keyinchalik o'zgartirib qo'yamiz. Joyi kelganda. Hamma bitti yana bitti bor ekan. Hop. Bizda endi mana bitta yana sarlavha kelyapti. H2. Tagidan bitta pi. Hop, qaraylik, mana bitta keyingi qator mana bu davomiy o'tib ketib qoldi, berkilib qoldi. Mana shu narsani to'g'irlash uchun nastroykaga o'tamiz. Settings bo'limiga o'tib, bu yerdan Word Wrap deb qidiramiz. Mana. Mana shu narsani on qilib qo'yamiz. Shunda bizda bu yoqqa sig'magani keyingi qatordan yozilib ketaveradi. Bu yerda endi rasm odamlar rasmi. Bu yerdan yana bitta H2 pastdan P. Bu yoqdan bitta rasm. Rasm deb qo'yamiz. Xo'p. Mana bu yoqdan ham o'sha nima deydi? Sarlavha. Sarlavhani yozamiz. H2 P'ni kiritamiz. De bizde mana bitta. Yana bitta pi. Bu yerda pi pi. Bittasi bunga. Xo'p, buni olibman. Protect your company. Mana bu narimiz H3 bo'ladi. H3 keyingi pi. Xo'p, pastdan. Ko'rasizlar, mana bu kattalar H2 bo'yapti, mana
o'rtancha yana bundanda kichikroq sarlavhalarimiz mana bularga nisbatan sarlavha bo'lib turibdi bu ham. Shuning uchun buni H3 dan foydalandim. Bundan ham kichikroq chiqib qolsa, uni endi H4 dan foydalanib ishlataman. H3 bu yoqdan bizda hop, mana bu narsalarni tanlab olaman. Bittada vaqt ketmasin. Ya'ni Ctrl Shift ni bosib turgan holatda tanlab chiqamiz. Hozir on screen keyboardni yoqib qo'yaman. Qarab turinglar. Mana qo'yordim. Bu narsalarni tanlamadim. Ctrl bosib turibman. Shift ni ham bosib turgan holatda tanlayman. Qo'yormadim. Tanlayman. Qo'yorganim yo'q. Tanlayman. Qo'yorganim yo'q. Tanlayman. Endi Ctrl C bilan nusxa oldim. Endi hop, bu yoqqa qaytib P dan ko'paytiraman 4 dan. 4 ta P qildim. Endi Ctrl Shift ni bosib turgan holatda Alt ni ham qo'shaman. Mana 3 ta knopka Ctrl Shift Alt. Bularga e'tibor bermanglar, prosta bular ham Ctrl Shift Alt bo'lgancha yonib turibdi. Endi pastga tugmasini bosaman. Ya'ni mana bu. Endi bu yonmadi. Mana shu narsani bitta-bitta bossanglar, mana bu yerdan dot tushadi. Va Ctrl V qilsam nimaga tushmayapti? Qiziq. Buni nusxasini oldim. Bu yoqqa tushmas ekanman. Qani? Ikkitasini olamiz. Bu yoqqa tushmas ekan. Figmada tanlab olsa bo'lardi. Bu yerda bir qanchasini tanlashni imkoni yo'q ekan. Hop, mayli. Demek bunu aldık. Bu endi bizga kerak emas. Mana bu kısım. H3. Bu yani hem tanlab aldık. Hop, endi bizde mana bu kısımlar kaldı. Bunu ham yozib chiqamiz. H2'de xo'sh, endi mana bulara. Bunu P'de yazıp duraman. Bu sarlavha emas. Sarlavha doim tepada tek keladi. Bu sarlavha emas. Esidan chiqarmaylik. Biz bunu span tagini o'tganimizda spanga yozib qo'yamiz. Prosta hali o'tmaganimiz uchun men P'degiga kiritib qo'yaman. Hop. Buni tanlashga qiynalyapti. Buni bittalab tanlab yuboribdi. Xo'p, mayli, buni o'zimiz yozib qo'ya qolamiz. P Z nima qilamiz biz? Z advantage deymiz. Aynen matn bilan bir xil bo'lishi shart emas. Of our monthly plan starting. Plans starting at. P demek 969 dolar. 969 USD. Kichkina harfda yozaman. Uni CSSda katta qilishni o'rganamiz. De bizde mana bitta book free discover call degan nima deydi tugma turibdi. Buni A da beraman. Qaranglar, shu yerda bitta narsani aytib o'tishim kerak. Bizda tugma elementi bor, button degan. Mana shu narsalar aslida button bilan yaratilishi kerak. Lekin
Bizda qachonki agar mana shu kabi tugma yangi havolaga o'tkazib yuborsa yoki biror bir o'sha sahifaga kiritadigan bo'lsa, uni doim link orqali qilishimiz kerak. Link ochib, uni ichida tugma yaratishimiz bu xato. Agar nima deydi? Tugmani bosganimizda mana bu joyda birorta madal oyna ochiladigan bo'lsa yoki biror bir amal bajarilsa, ya'ni yangi sahifaga o'tkazib yuborishdan boshqa biror bir amal bajarilsa, uni tugma bilan yaratsa bo'ladi. Lekin yangi sahifaga o'tkazadigan bo'lsa, unda albatta biz bu tugmalarni havola orqali yaratamizda. Avvalgi darsda o'rganganimizdek, ya'ni havolalar mavzusida ko'rdik. Mana bu yerda adashmasam havola bookmarklari deydi. Yo, mana bu ikkinchisi ekan. Qayerda ko'rdik? Ha, mana mana shu yerda ko'rdik. Mana bunaqa tugma qilib qo'yilgan bu yoqda ham. Xuddi shunaqa qilib biz tugma yaratib olamizda, keyin uni ishlab turamiz. Mana bizda natijalarimiz. Xo'sh, keyingisi. Bu yoqdan yana bitta h2ni ochaman. Bu yoqda havola kelyapti yana. Mana download ebook. Bu ham o'sha yuklab oladigan havolaga yo'naltirib yuboradi. Xo'p, orqasidan bizda bitta, mana bitta rasm kelyapti. Image kelyapti. Rasmni qo'ya qoling. Endi get started with the clerks key. Buni h2 yozamiz. Bu yog'ida. Copy. Mana buni ham bitta havola qo'yaramiz. Xo'p, bu yerda bitta h2 PMP'de. Undan keyin bizda mana bitta endi input kelyapti. Buni inputni o'rganganimizda qo'shib ketamiz. Va bizda pastda xo'p Apple company degan H3 ta keladi bu. Bulari logotip va pastda bizda mana bitta buni yozib olamiz. Undan keyin mana bitta havolalarimiz kelyapti. Bir qancha havolalar. Xo'sh, xo'sh. Yozib olamiz buni ham. Buni ham olamiz. Okay. Demak, mana bizda mana shu narsani to'liq yozib chiqdik o'tganlarimizga asosan. Bu yerda o'rganganlarimiz ichida boshqa kerak bo'ladigani topilgani yo'q. Boshlang'ich holatini qoldik. Endi keyingi darslarimizda yana biror narsa o'rganganimizdan keyin uni albatta mana shu loyihamizga qo'shib qo'yamiz. Bu video ham shundan iborat edi. Keyingi darsda ko'rishguncha xayr. Mana bu bizda hozirgi holati. Juda ham sodda holat, faqatgina matndan tashkil topgan. Buni xudo xolasa kengaytirib boyitib boramiz. Keyingi darslarda ko'rishguncha xayr.